66, 66 000 so'm. Aka, sizga yana nima qilib beray? Mana, hamma narsani 66 000 so'm qilib qo'ygan bo'lsak, yana kelmayapsizda. Keling, mana, keling, yaqinroq keling. Mana, обувь kerakmi? Mana, спортивный mi, klassika, полуклассика, любой, mana, босоножка bor, любой narsa 66 000 so'm. Tepa futbolkalarni ko'ring, hammasi 66 000 so'm. Triko deysizmi, bu yoqmi? Voy, mana, keling, keling. Брюк larni qarang, onasini emsin, yana nima kerak sizga? Buni qarang, jinsi deysizmi, klassika, полуклассика, yashil, qizil, sariq, любой rangi bor, размер i ham bor, 66 000 so'm. Baribir ana borasizda, 300 mingga ham брюк olasiz, to'g'rimi? A bizdan 66 ga oling. Rostdan aytaman, качество ga endi umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mana, olib ko'rsataman o'zim. Mayli, tushsa ham, mana. Ko'ryapsizmi? Nima kerak yana sizga? Oq ko'ylak, qarang, maktab sezon, o'qish sezon boshlanyapti, mana. Ko'ylakchalar, buni rangchasini qarang. 66 000 so'm. Ey, kim beradi, ha? Otangizni magazinlari bo'lsa ham, otangiz ham 66 000 so'mdan bermaydilar, ha, shu narsalarni. Просто nima qilish kerak? Просто mana shu bizani shu Zamir Brend profilimizni подписаться qilish kerak, kelishish kerak, tamom. 66 dan любой 3 ta narsa olsangiz, 66 dan 200 ming so'm. Aka, 200 ming so'm. Siz bir oylik oyligimga bozorlik qilaman, ana u закон ni qilib kiyinaman deb o'ylab o'tiribsiz. Ey, 200 ming so'm bir oylik oyligingizga 12 marta kiyinasiz bizadan. Keling, sizni kutyapmiz. Jiyan 3 sentyabr kuni hamma oq ko'ylak kiyadi-ku. Siz на принцип qara, ana shu ko'ylakcha bilan boring. Ishoning, qizlar shalabbo shunday tepir tepir yurgan yo'lingizga qiz hamma tepir qizlarning ustidan o'tib ketasiz, bunday bunday qilib. Dangal aytyapman. 66 ming so'm. 66, 66 000 so'm. Zamir Brendni Buxoroda 9 ta filiali bor. O'zizni uyingizga eng yaqiniga borasiz. 66 ming so'm hamma narsa xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Men esa sizlarga manzillarni to'liq tushuntiraman. Manzillarni ko'ring, uyingizga eng yaqiniga обязательно boring. 5 mikrorayon Bek Остановка filialimiz 5 bozorchadan bu yog'i Mega Market chorrahaga kelaverishda o'ng qo'lda joylashgan, Bek Остановка ni ro'parasida. Bizani manzillarimiz Gulliverdan Simurg'ga ketaverishda o'ng qo'lda joylashgan Zamir Brend. Davomini ko'ring. Bunisi Chinor Peridasker filialimiz Hamkorbank tomonidan kirganda Chinor restoranga yetmasdan Zahratunni ro'parasida joylashgan. Agar Simurg' tomondan kirsangiz, Chinordan o'tasiz, Zahratunni ro'parasida joylashgan. Сахарный больница filialimiz Сахарный больница ning ro'parasi, Kapital bankni o'ng tomonida joylashgan. Vokzaldagi filialimiz прям центр, юридический kollej va 42 maktabning o'rtasida joylashgan. Paskualdagi filialimiz Ichki ishlar akademik litseyini ro'parasida joylashgan. To'rtchermetdagi filialimiz Payplovni yonida joylashgan.